Shu qizcha yoqib qoldi. O'zbekcha o'rgataman hozir bu qizchaga. Qani jonim? Qani men asalim? O'zbekcha o'rgataman bunga. Shirin tabi qizcha. E, onangishga badim ko'rding, badim ko'rding, haromi? E, badim ko'rdingmi? Sibiyatda kerab. Bu qilichni bilasanmi? Kimni qilichi bilan o'ldiradi bu qilichni egasi kelsa seni bilan. Ko'ttingga siskayman seni. Baqirasan bilan keramga qo'shni olib qochasan bilan suka. O'ldirishdan o'yna bilan endi da kansa o'yna erkakmisan qochasan tulki emassan bilan. Mujiksan bilan bu qilichni egasini bilasanmi? Bacho, men senga aytyapman. Bacho, o'ldiraman hozir. Ey, kerman, ey. Mana buni qilichni egasini bilasanmi? Bir qilichingni ko'tingga tiqaman hozir. Bu qilichni egasini bilasanmi? Qilichni ko'tingga tiqaman deyapman men senga hozir. Tanga gapiryapman. Qilichni egasini bilasanmi? Eh, sen kimlarning avlodidansan? Ota bobong kim bo'lgan? Sana ota bobong kim bo'lgan? Meni ota bobom Alisher Navoiy, Amir Temur bo'lgan. Seni ota bobong kim bo'lgan? Man ota bobom ertaga javob beraman sanga. Sen naslingni bilmagan, ey, bu Mana buni yebsan. Mani ota bobom Mugat bo'lgan. Mugat bo'lgan. Amak bachasi Alisher Navoiy bo'lgan bilan. Kerimni yebsan bilan. Ha. Alisher Navoiy Mugatlardan Alisher Navoiy. Mugat amak bacha bo'lgan. Ikkinchi birinchi bobomni aytaymi kim bo'lgan? Kim bo'lgan? Islom Karimov bobom bo'lgan mani. Ha, javob. Boshqa bobomni tanimayman man. Uchta bobomni taniyman. Bacha, yo'qol, yoqmayapsan. Bacha, oming chiqartirsin. Sanga gapiryapman, savol berdim, erkakchaman, ketaman bilan. Kerim qo'rqmaydi. Mana buni egasi kelsa megotsani. E, sizga mana egasini ham, seni ham, boshqasini ham. Ey, har xil gapni gapirma. Mana shu TikTok platformasini chapa qiladi egasi kelsa. E, qo'tag'imdek bora, buyunamay qamalib qoladi, детский фанатка bilan. Kerimni yebsan, ey, ko'tingga Mamajoningni markam. Harom boshqa. E, jonga tegdi, sizga yubordi, tashaveradi, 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 tashaveradi. E, bundan bir uzilib ham ketib bo'lmay ekan. Bundan bir uzilib ham ketib bo'lmay ekan. Xolang nomiga sizga edi bolasidan. Betam yo'q, bu beti bilan ko't bitta. Yusuf yo'q efirda, o'g'lar. Yusuf yo'q efirda. Buni qara, yana keldi. Ketaman, chiqib ketaman. Ey, gapni eshit. Aktiv kerakmi senga? Aktiv kerak emas, chiqib ketaman, kerak emas. Men chiqib eshit gapni bitta eshit. Men jang qilmayman. Dushanba kunimi biron kuni o'ynaymiz kechga. Bugun o'yining bormi birontasi bilan? Meni hech kim bilan o'ynama. Men hech kim bilan O'zini o'ynashtirib, o'ldirishdan, osib o'ldirishdan. Uyiga o'zini osib o'ldirishdan o'yna. Bos onasini sizga osib o'ldirishdan, bos. Bos. Bu det. Ha? Bos. Bos osib o'ldirishdan, bos. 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 Men aktiv uchun emas, men taqdirdan o'ynayman. Bos. Lekin qochma hech qayerga. Mujik.